Buxoroda tomorqadan samarali foydalanishni tashkil etish, aholini yerga bo'lgan munosabatini yaxshilash maqsadida viloyat fermer, dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi tomonidan seminar-treninglar bo'lib o'tmoqda. Tomorqa xo'jaligini rivojlantirish istiqbollari. Olot tumanida tomorqa yer egalari ixtiyoridagi ekin maydoni 4471 gektarni tashkil etadi. Keyingi yillarda viloyatimizning janubiy hududida aholi tomonidan tomorqaga munosabat ijobiy tomonga o'zgardi. Bu boradagi samaradorlikni yanada oshirish, qolaversa mahalla raislari va hokim yordamchilarini mas'uliyat bilan ishlashini ta'minlash maqsadida viloyat fermer, dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi tomonidan dastur doirasidagi navbatdagi ko'rgazmali seminar Olot tumanida bo'lib o'tdi. Unda tizimdagi qulayliklar, yaratilayotgan imtiyozlar bo'yicha so'z yuritilib, g'oyat muhim vazifalar o'rtaga tashlandi. Shuningdek, Peshk tumanida ham tomorqa xo'jaliklarini rivojlantirish, aholi takliflarini o'rganib, tashabbuslarni qo'llab-quvvatlash, mahalla institutini soha taraqqiyotidagi rolini yanada oshirishga bag'ishlangan tadbir bo'lib o'tdi. Shu kecha kunduzda tumanda 4594 gektar tomorqa yeri mavjud bo'lib, undan foydalanish samaradorligi yil sayin ortib bormoqda. Har bir ishda ilm bilan yondash, shu tomorqaga ham shu ilm bilan mehnat qilinsa, ilm bilan uruq qadalsa, bilingki, masalan, har bir sotiq yerdan unumli foydalanib, birinchi navbatda oilamizni ta'minlab, shu oziq-ovqat bilan mana shahar dasturxonlarini, qolaversa respublikamizni barcha bozorlarini ta'minlash maqsadida ana shu har bir aholini xonadoniga alohida tomorqalar berilib, shu tomorqalardan unumli foydalanishimiz kerak. Maqsadimiz faqat bitta. İnsan kadrını uluğlaş, yerdan unumlu foydalanış. Xulosa o'rindagi mulohazalar. Ayni chog'da davlatimiz tomonidan olib borilayotgan insonparvarlik siyosati zamirida aholining o'z hayotidan rozi qilib yashashini ta'minlashdek ezgu maqsadlar mujassam. Xuddi shunday tomorqa xo'jaligini rivojlantirish yo'lidagi sa'y-harakatlar ham to'kinlikka, farovonlikka xizmat qilishi shubhasiz.